assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar bugungi ko'rsatuvimiz orqali voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilikning kelib chiqish sabablari va ularning oldini olish yo'llari haqida gaplashamiz suhbatdoshlarimiz voyaga yetmaganlar sohasiga mas'ul bo'lgan turli soha vakillari bo'lishadi assalomu alaykum xush kelibsizlar mana hozirgi kunda yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarlik ko'rsatkichlari birmuncha oshganligini eshityapmiz raqamlarda ham bevosita ko'rishimiz mumkin bu sabablarni dastlab keling andijon viloyatida voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilik ko'rsatkichlariga to'xtalsak qaysi hududlarni ulushi raqamlari kattaroq qaysi hududlarda nisbatan jinoyatchilik kamroq kuzatilgan buni sabablarini nima bilan izohlay olasiz assalomu alaykum demak ikki ming yigirma ikkinchi yilda aprel oyi yakuni bo'yicha voyaga yetmaganlar yoshlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar tahlili quyidagicha jinoyatlarning eng ko'p salmog'i yoki beshtasi ya'ni paxtavod tumanida beshta andijon shaharda to'rtta asaka va qo'rg'ontepada to'rtta baliqchi va buloboshi uchtadanga to'g'ri keladi joylarga inspektor psixolog lavozimlar tashkil etildi aynan mana ikki bosqichda bo'lib bu ikki ming yigirma birinchi yil ikki ming yigirma ikkinchi yilda to'liq ish faoliyatini olib borish uchun shart sharoitlar yaratildi hozirda e, maktab muassasalarida amaliyotchi psixologlar ma'naviy ma'rifiy manavi, manavi ishlar bo'yicha e, o'rinbosarlar va boshqa shu targ'ibotchi chiyot domlalari boshqalar bilan hamkorlikda maktabni o'zida bir muhit yaratish psixologik ma'naviy muhitni shakllantirish bo'yicha hamkorlikda talagina ishlar olib borilyapti hozirda biz aytgan ko'rsatishlar to'rt oy yakuni bo'yicha mana hozir bu kundan kunga tahlilini qilib boryapti uni alohida guruhlarimiz bor tahlil guruhlarimiz demak yoshlar va voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha demak ularni ishlarini muvofiqlashtirish guruhlari joylarda tashkil etilgan bu o'z navbatida kunlik qilinayotgan ishlarda axborot tahlilini qilib boradi shunga qarab turib kundalik ish faoliyatimizni o'zimizni reglament boshqasini joylarda qilib boramiz mana voyaga yetmaganlar <laughs> o'rtasida <laughs> jinoyatchilik sodir <laughs> etilsa uni atrofidagilar <laughs> maktabdagilar <laughs> butun atrofdagi tanish birishlari unga yomon ko'z bilan qaraydi qandaydir buni natijasida ular jamiyatdan o'zlarini ajrab qolgandek his qilishadi-da. ichki ishlar ularni faqat bir jazoga emas, keyingi tarbiyasini sog'lomlashtirish bilan ham shug'ullanadimi qaysi tashkilotlar bilan birgalikda ishlaysizlar amaliyotingizda umuman tarbiyasi yaxshi tarafga oz o'zgargan yoshlar kuzatildimi bo'ldimi to'rtinchi sinfda o'zgarishlar qattiq bo'ladi mana beshinchi sinfga o'tish jarayonida yoki bo'lmasam yettinchi sinfdan sakkizinchi sinfga o'tish jarayonida yoki bo'lmasam ulg'aygandan keyin masalan o'n sakkiz yoshga kelayotgandan keyin bir e, balog'at yoshiga yetib nima e, qilayotgan paytida bir o'zgarishlar davri bo'lishini mana hammamiz yaqqol uni tahlillaridan ko'rib chiqdik demak e, biz e, birinchi navbatda hozirgi aytib o'tilgan kontingentdan tashqari biz mahallalarda ham mahalla oqsoqollari bilan hamkorlikda mahalla faollari mahalla fuqarolar yig'ini raislari bilan yoshlar yetakchisi boshqalar xotin qizlar bilan ishlash masalalari bo'yicha o'rinbosarlar bilan hamkorlikda profilaktika inspektorlari hamkorligida keng qamrab oldik demak u faqatgina o'quv muassasasida emas demak uni oilalarda mahallalarda keyin ke ke o'quv muassasalarda ularni e, ta'limidan tarbiyasi boshqa hammasini nazoratga olib shularni birgalashib ish olib borishni reja qilib amalga oshirib kelmoqdamiz endi hozirgi gapingizga savolingizga e, javoban aytish e, mumkinki albatta voyaga yetmagan tomonidan sodir etilgan huquqbuzarliklarni uni yuziga aytib turib uni izza qilish to'g'ri kelmaydi uni ruhiyatiga u salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin aytyapmizku o'zgarish davrida bo'lgandan keyin inson har bitta xatoni qilgandan keyin uni yaxshi va yomon tomonini o'zi anglab yetishi kerak aynan hozir joylarda tashkil etilgan inspektor psixologlarni asosiy vazifasiga ham shu ham kiradi pedagog o'qituvchilar yordamida sinf rahbarlari yordamida amaliyotchi psixolog bilan hamkorlikda voyaga yetmagan huquqbuzarligi bo'yicha alohida alohida uni gaplashib sharoitlar yaratildi mana maktabda har bitta maktabda desak ham bo'ladi shu alohida xonalar ajratildi shu xonalarni o'zgacha bir bezab masalan aytb hozir gapirib o'tganimizdek uni yoshiga nimasiga qarab turib turib temperamentiga qarab turib turib uni jihozlash masalalarini ham ko'rib chiqqanmiz tuman kesimida oladigan bo'lsak bitta tumanda ikki yuzlab aytaylik shunday kontingent uh, yaratilgan bo'lsa ularni toifalab bo'lib olamiz har bittasi demak uni ichida aytaylik ikki yuztadan aytaylik ay o'ttiz beshtasi qirqtasi aytaylik uni uh, jinoyat qilishga moyil demak o'g'illik talonchilik urushqoqlik fe'l atvorlari bilan ajralib turadi ularga alohida kontingent bor <laughs> ularga alohida ish reja dasturi bilan yondashamiz <laughs> mana siz xalq ta'limidan vakil sifatida ishtirok etyapsizda yoshlar o'rtasida <laughs> jinoyatchilik juda ko'p omillarga bog'liq jamiyatda ko'radigan bo'lsak lekin ta'lim sohasini o'rni alohida viloyat xalq ta'limi boshqarmasi bu borada o'z missiyasini qay darajada bajara olyapti deb hisoblayapsiz eng avvalo o'quvchilarni darsdan bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida turli oldingidek haligi faqatgina fan to'garaklari bilangina emas besh tashabbus dorasidagi qiziqarli to'garaklarga ularni keng jalb qilish albatta bu besh tashabbus to'garaklarini faqatgina to'garak qilib o'tkazish emas bularni turli ko'rik tanlov musobaqalar tarzida tashkil etib g'olib o'quvchilarni muntazam ravishda moddiy rag'batlantirib borish yo'li bilan ko'p o'quvchilarni musobaqalarga ko'rik tanlovlarga to'garaklarga jalb qilish ishlarini olib boramiz undan tashqari hozir hamkor tashkilotlarimiz aytib o'tganidek jinoyatchilik huquqbuzarlik yoki salbiy xarakterga moyil bo'lgan o'quvchilarni ro'yxatlarini ularni to'g'risidagi ma'lumotlarni shakllantirib hamkor tashkilotlar bilan e, profilaktik tadbirlar olib boryapmiz xususan yaqinda oxirgi marta o'tkazgan tadbirimiz xuddi shunday o'quvchilarni bitta tuman misolida gapiradigan bo'lsak asaka tumanidagi xuddi shunday bir qirqta qirq beshta o'quvchini to'plab tashkiliy ravishda harbiy qismlarga ichki ishlar idoralariga muzeylarga sayohatlarni tashkil ettirdik o'quvchilarimiz u yerga borib o'zlari aslida maktabda o'qishi kerakligi yoki huquqbuzarlik sodir etsa qanday oqibatlarga olib kel kelinishi to'g'risida ular huquqiy savodxonligi oshirildi undan tashqari harbiy qismlar bilan hamkorligimiz natijasida shu o'quvchilarimizni o'n kunlik harbiy qismda xuddiki akalariga o'xshagan harbiy xizmatchi ko'rinishida harbiy xizmatda o'tadi o'n kun oilasidan uzilib harbiy qismda yashab boshqacha motivatsiya oldida o'zida qaytib kelgandan keyin suhbatlashganimizda ular aytyaptida ha men aslida bu kuchimni sportga harbiy nimaga yo'nalishga sarf safarbar qilsam men ko'proq natijaga erishaman ekan yaxshi bo'lar ekan degan o'zini ma'naviyatida o'zgarish bo'lyapti yoshlar o'rtasida sodir etilayotgan jinoyatlar ko'proq oilaviy masalalarga uni ruhiyatida kechayotgan o'tish davrida kechayotgan o'zgarishlarga juda bog'liqda e, psixologiya nima deydi sabablarni nimada keltira olasiz avvalambor yoshlarimiz jamiyatimizning mevasi hisoblanadi ularni qanday qilib parvarish qilsak biz o'shandek hosil olishimiz bu turgan gap aynan psixologiyada yuqorida aytilib o'tilgan masalalar yuqorida aytilgan fikrlarga qo'shilgan holatda shuni aytishim mumkinki biz juda ham bir e'tibor va nozik masala bo'yicha hozir bahs munozara qilyapmiz misol uchun uni aybini ommani oldiga olib chiqib mana bu shunaqa bir jinoyat qildi yoki shunaqa holat kuzatildi demak shunaqa bo'lsa mana bu hozir og'ir jinoyat kechyapti og'ir holatda o'tayapti yoki bo'lmasam ota onasini izza qildi endi sizlar ham shunaqa qilmanglar degan ijobiy motivatsiya bermoqchi bo'lyapti lekin buni orqasidan jamiyatimizda yana bir bor o'sha jamiyatimizni qonunlaridan nafratlanadigan yoki bo'lmasam o'sha jamiyatga mehr muhabbati emas insonlardan alamzadalik hissini uyg'otishga da'vat qilib qo'yayotganimizni o'zimiz tushunmay qolyapmizda lekin yana bir narsaki kelib chiqish sabablari turlicha bo'lishi mumkin ya'ni ota onani oiladagi sharoitlari misol ta'limda juda judayam chiroyli buyog'i aytganimizdek mana ustozlarimiz aytayotgandek tadbirlar to'garaklar ularni o'zini olib borayotgan ishlariga rag'batlantirishlar motivatsiyalar berilyapti juda judayam zo'r o'quvchimiz nosog'lom oilaga borgandan keyin u yerda yana tayyor holatda yana bizga keladi alamzadalik hayotdan norizolik tushkun kayfiyatda keladi endi bu yerda bizda birinchi o'rinda psixologlarimizni mahorati juda katta rol o'ynaydi qanday mana misol uchun bitta maktabda bir yarim mingta o'quvchi bor deb aytadigan bo'lsak lekin bir yarim mingtani hammasi ham o'sha biz aytayotgan tiplarga mansub emas bo'lishi mumkin uch dona boring ana o'n dona o'quvchimiz bo'lishi mumkin lekin mahoratli psixologlarimiz inspektor psixologlarimiz aynan o'sha bolani maktab ostonasidan kirishgacha bo'lgan vaqt oralig'ida aniqlashlari lozim bo'ladi ya'ni uni emotsiyalar, yuz ifodalari kiyinishi yoki bo'lmasa ortiqcha xushchaqchaqligi agar u bosiq qiz bo'lsa bosiq o'quvchi bo'lsa nimaga bugun bu ortiqcha xursand ya'ni u o'zini o'zi shu bilan aldayotgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa, har doim tabassum bilan keladigan qizimiz nimaga bugun xomush kirib kelyapti aynan o'sha narsani darsdan keyin emas mayli birinchi soatini o'qib olsin keyin men u bilan suhbatlashaman emas ehtimol unga biz ulgurmasligimiz mumkin aynan o'sha zahotini o'zida yakka tartibda uni faqat onalarcha yoki bo'lmasam otalarcha mehr muhabbat bilan unga do'stona munosabat o'rnatib <laughs> uni dardini ichidagi muammosini o'rganishimiz <laughs> kerak ana undan keyin u darsga kirsin agar <laughs> biz shu tartibda o'quvchini kirgizib yuborsak dars holatida bo'lsa lekin u bilim olmaydi u yerda fikri hayoli boshqa narsada bo'lishi mumkin mana aynan shunaqa holatlar bo'yicha suisid holatlarini yosharib borayotgani ham achinarli holatlarimizdan biri o'quvchi o'zini oilasida ota onasini qo'rqitish maqsadida o'z joniga qasd qilish holatlarini kuzatyapmiz shukurlarda biz nafaqat farzandlarimiz uchun mas'ulmiz balki uning oilasi bilan ham uni jamiyatda qanday ota ona bilan istiqomat qilyapti onasi qanday holatda unga e, mehr muhabbat ko'rsatyapti yolg'iz ona bo'lishi mumkin yoki otasi yo'q farzandlarimiz bor bular bilan qanday holatda muloqot o'rnatishimiz kerak degan masalani ham birinchi o'ringa qo'ysak bu e, o'quvchilarimiz uchun yoshlarimiz uchun bizning uzatilayotgan mehr qo'llaridan biri hisoblanadi biz faqatgina ta'limda misol to'garaklar fanlar boshqalar bilan emas ehtimol <imitimul>, bo'lishi mumkin kirayotgandirmiz ota ona bilan muloqot jarayonlari kechayotgandir lekin biz shunchaki emas Haqiqatan bir kirib ota ona bilan ham psixolog treninglar o'tsak ularni oilalari bilan psixolog muloqotlar qilsak mahalla bilan hamkorliklarimiz bor lekin kuzatyapmizki juda ham sust jinoyatga qo'l urayotgan yoshlar e'tibor istab bu ishni qiladi dedingizda de. demak ular oilasida e'tibor ko'rmaganidanmi agar bizni shunday oilalar ota onalar tomosha qilib o'tirgan bo'lsa ularga qanday tavsiya maslahat bergan bo'lardingiz bir gap borki senlarni boqaman deb men qiynanyapman senlar bo'lmaganingda men hayotim boshqacha bo'lardi men senlar uchun shu azobga bardosh berishga majbur bo'lyapman ya'ni voyaga yetmaganlarimiz uchun bu narsa juda yam ongiga ta'sir qiladi ya'ni demak men ota onamni boqishga qaysidir ma'noda majbur ekanman endi bola ko'chaga chiqadida unga hozir qayoqda ish qarab turibdi tayyor ish yo'q demak bundan foydalangan ongi shururi bo'shliq bilan bo'shlig'i bor o'quvchilarimizdan yomon g'arazlik yo'lida foydalanayotgan insonlar jamiyatimizda yo'q emas bularni qurshoviga tushgan o'quvchilarimiz o'zi istamagan holatda istab istamagan holatda jinoyatga qo'l urib qo'yyapti alamini qaysidir tengdoshiga e, jabr yetkazish yoki bo'lmasam aytaylik e, ko'ngilsiz holatlarni keltirish bilan o'zini olovini so'ndirmoqchi bo'lyapti yana bir holatlar mana hozir yuqorida aytib o'tganimdek o'z joniga qasd qilish holatlari ham bularni cheklab o'tayotgani yo'q hozirgi yoshlarimizda eng ko'p uchraydigan narsa bu e, internet tarmoqlari undan tashqari e, yoshlarimizni bir biri bilan bo'layotgan muloqotlari bir biri bilan e, kechayotgan davra suhbatlari undan tashqari ular borayotgan manzillar ommalashib borayotgan e, internet klublari bular hammasi bizni taqiqqa qo'ygan ota onamiz oilamizda taqiqlanayotgan narsa hozir bu ko'chalarda mujassam aynan siz yuqorida aytib o'tgan guruhlarda bu narsalarga imkoniyatlar juda yam keng undan tashqari o'quvchilar voyaga yetmaganlar kim bo'lishidan qat'iy nazar o'sha aurada u o'zini erkin his qiladi u istagan narsa u aurada bor unga chek yo'q unda chegara yo'q istalgan holatda istalgan erkinligini his qila oladi endi biz oilalarda turli tashkilotlarda bu narsaga biz yo'l qo'ymaymiz yoki yo'l qo'yishmaydi aytaylik uni qilma buni qilma bu narsa senga mumkin emas bu narsada bormaysan soatmoda mana majid, shu yerda bo'lasan deydigan qo'l ortiqcha talabchan oilalarda ham tashqariga chiqib ketib qoladigan farzandlar bor ya'ni qumni qanchalar siqsangiz qum sizni barmog'ingiz orasidan chiqib ketadi degan naql ham aynan shu farzandlarga ishlatilsa mubolag'a bo'lmaydi ya'ni ortiqcha taziqlar ham farzandlarimizni aynan o'shanaqa guruhlar a'zosi bo'lib qolishiga sababchi bo'ladi ya'ni imkoniyat darajasida de, mana internet tarmoqlarini biz taqiqlaymiz kelinglar shu narsani boshqacha yo'llarini ham qilib ko'rishimiz mumkin ya'niki foydali jihatini ko'proq zararli tomonini undanda ko'proq tushuntirib berish ortiqcha taqiq emas nazoratni ko'proq ushlab turish va kimlar bilan do'st bo'layotganini kimlar ular ularda qanday holatlar bo'layotganini amaliyotda ko'rsatib bersakgina o'shanda u o'zi saralab olish imkoniyatiga ega bo'ladi biz uni qanchalar rad javobi bilan javob beraversak u o'zini istagan holatini qiladi chunki ularda hozir aynan o'sha yoshdagi farzandlarimizda bizni emas do'stlarini hattoki biz, biz amaliyotda shunaqa qo'llaganmizki kiyinish madaniyatiga e'tibor bermaydigan qizlarimizni ham o'zini tengdosh tengdosh tamoyili bilan o'zimiz eng yaxshi liderlarimizni uni dugonalarini ushlab mana bu dugonang shunaqa holatda holatdaki seni ko'proq tinglamoqchi sen bilan ko'proq maslahatlashmoqchi sen yordam ber degan tamoyil bilan tengdosh tengdosh tamoyili bilan ish olib borganmiz va natija yaxshi samara bergan demak fikrimni oxirida shuni aytmoqchimanki oiladagi ya'ni o'zimizni atrof o'sha farzandi atrofida kimki bo'lsa unga ortiqcha qattiq qo'llik ortiqcha tazik ham bolani o'shanaqa guruhlarga a'zo bo'lib qolishiga sababchi bo'lib qoladi hurmatli ota onalar agar farzandingiz har qanday holatda ham sizni do'stligingizga sizni mehr muhabbatingizga oiladagi sadoqatga va oiladagi iliqlikka juda judayam muhtoj chunki har qanday farzand eng birinchi o'rinda nafaqat farzandlar har bir inson oilada mehr muhabbat va iliqlik his qiladigan maskan hisoblanadi shunday ekan barchamiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar yaxshilik bilan do'stona munosabat o'rnatish bilan ularni qalbiga ruhiyatiga iliqlik bilan munosabatda kirishsak albatta kelajakda farzandlarimiz o'zimiz orzu qilgandek jamiyatimizga yurtimizga o'z nafini beradigan fidoyi o'g'il qizlar bo'lib yetishishiga albatta ishonaman yana bitta og'riqli muammo bor yoshlarimiz voyaga yetmaganlar bilib bilmasdan ijtimoiy tarmoqlardagi norasmiy telegram kanal yoki sahifa yurituvchilarni a'zolari bo'lib qolishadida dinimiz qanday fikrda islom dini nima deydi bunday xatti harakatlarga farzandlarimiz vatan sevadigan bo'lsa xalqparvar bo'ladigan bo'lsa ota onasiga elga yurtga xalqimizga vatanimizga dinimizga bir astoydil bir yetuk inson bo'lishligi uchun eng avvalo farzandlarimiz bugunlik kunda ta'limini tarbiyasini ta o'nglashligimiz lozim farzandlarimizni shunaqa hozirda aytilgan savoldek turli ekstremizm g'oyalariga kirib bir bugunlik kunda elga xalqqa vatanga xizmat qilmaydigan qo'shtirnoq orasidagi ijtimoiy tarmoqlardagi domlali davosini qilib turib biz yosh go'dak farzandlarimizni fikrini g'oyasini ongini buzayotgan domlalardan ehtiyot qilishligimiz bugun nafaqat ota ona balki butun jamiyat hammamizni vazifamizki ularni keltirayotgan narsalarni ko'rib turibmiz bugun ular nima ish bilan ular bizni farzandlarimizni ongini buzyapti eng avvalo yashab turgan aziz vataniga xiyonatni o'rgatadi ikkinchisi ota onaga xizmat qilmaslikka ota onani hurmat qilmaslikka o'rgatadi uchinchisi ta'lim bergan ustozlarni behurmat qilishlikka o'rgatadi bugun andijon viloyatimizda bir yuz sakson ikkita masjid bor 182 ta masjidni har bir imomiga borib turib o'zini hayotida kerakli savollarni bersa albatta namunali qilib javob oladi bugun farzandlarimiz addibu adabakum adabahum farzandinglarga odob beringlar odobini eng go'zallashtiringlar degan hadislar bizni oilamizda bo'lsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va vasallam aytganlaridek farzandilariga o'z zamoniylarni ilmini o'rgatinglar dedilar bugun farzandlarimiz kompyuterni tushunadigan bo'lib bugun o'zini vataniga sadoqatli bo'lib tashqaridan kirib kelayotgan turli g'oya puch g'oyalarni mavizalarni eshitmaydigan qilib biz tarbiya qila olsak bizni farzandlarimiz ilmli ma'rifatli bo'lsa inshaalloh u bolalarimizda jinoyat kam bo'ladi jinoyatni oldini olish uchun har bir oilada ota ona o'zini farzandiga ta'lim tarbiyasida besh daqiqa dasturxon atrofida o'rgatsa mana bu aytilinayotgan puch g'oyalar puch haligi qo'shtirnoq orasidagi domlalar bizni bolalarimizni ongini buzolmayapti farzandlarimiz mana ta'til kunlarida bo'sh qolyapti ota ona beparvo bo'lyapti natijada ular har xil g'oyalarga har xil yo'llarga kirib qolyapti farzand nimadandir mashg'ul bo'lishi kerak ilmiy sohada bo'lsin yoiki yani bir sport sohasida bo'lsin yoki yani bir hunar halollik sohasida bo'lsin bolalar nimadandir agar e, o'ziga ixtiyor qilsa inshaalloh saodat topadi biz yana bir narsaga e'tibor berishimiz kerak farzandlarimizni kelajakda har bir bolani orzu niyati maqsadi boy badavlat bo'lish dunyoda saodatga ega bo'lish oxiratda jannatga kirish ki demak nima qilsa shu bo'ladi desa bolalarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rgatganlar man arod fali falyataallam kimga dunyo saodati ham kerak oxirat saodati ham kerak desa u odam ilm mashg'ul bo'lsin ma'rifatli bo'lsin diyonatli bo'lsin eliga xalqiga vatanimizga dinimizga xizmat qiladigan ota onasiga mahalla ko'yiga bir sadoqatli bola qilib tarbiya qila olsak ajabemas kelajakda bizni ajdodlarimiz eh, Imom buxoriy rahmatullohga o'xshagan şey, yani, zotlar yana dunyoga kelsa mazmunli suhbat uchun barchangizga minnatdorchilik bildiramiz o'ylaymizki yoshlar masalasida yoshlar tarbiyasida jamoatchilik bundan ham hamkor bo'ladi birgalikda hamkorlikdagi tadbirlarni yanada kuchaytirishadi deb o'ylaymiz muhtaram teletomoshabinlar mana shu joyda ko'rsatuvimizni yakunlaymiz bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi e'tibor uchun rahmat salomat bo'ling